Assalomualaykum aziz do'stlar, sizlar har doimgidek Yevrouzbu futbol kanalidasiz. Tezkor xabarlar, transfer yangiliklari, Superligamiz va legionerlarimiz haqidagi ma'lumotlar bilan sizlar bilan men Jafar. Do'stlar, videoni boshlashdan oldin kanalimizga obuna bo'ling, videoga like bosing. Video so'ngida fikr va mulohazalaringizni kommentariyada qoldiring. Qani tayyor bo'lsangiz, videoni boshladik. Bunyodkor klubida yana moliyaviy muammo yuzaga kelmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda Bunyodkor klubida moliyaviy muammo sabab xodimlarga 2 oylik maosh to'lab berilmagani borasida ma'lumotlar tarqaldi. Toshkent shahar davlat mehnat inspeksiyasi ushbu holatni o'rgandi. O'rganish davomida ayni vaqtda klub tomonidan jami 393 nafar xodimlarga nisbatan oktyabr oyi uchun 1 milliard 532 million 216 ming so'm miqdordagi oylik maoshlari to'lab berilishi kechiktirilgan. Shuningdek, hozirda klub homiysi O'zneftigat AJ tomonidan mablag'lar ajratilayotganligi va xodimlarga ushbu to'lovlarni to'lab berish harakatlari amalga oshirilayotganligi ma'lum qildi. Bundan tashqari, Bunyodkor futbol klubi bosh direktori Mirzayev nomiga xodimlarga oylik ish haqida bo'yicha yuzaga kelgan qarzdorlikni bartaraf qilish hamda keyinchalik oylik ish haqlarini o'z muddatida to'lash bo'yicha Davlat mehnat inspeksiyasi tomonidan yozma ko'rsatma kiritilgan, deyilgan Toshkent shahar Davlat mehnat inspeksiyasi rasmiy saytida. Jamshid Boltavoyev Navbaxorga o'tmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda Navbaxor Sog'diyona yarim himoyachisi Jamshid Boltaboyev bilan ham kelishuvga erishgan. Barchaga ma'lumki, Boltaboyev Samvel Babayan bilan Xitakorda birga ishlagan. Ma'lumot uchun Boltaboyev 2021 yilgi Superligada 22 ta o'yinda maydonga tushib, 2 ta gol urdi va 1 ta golli uzatma amalga oshirdi. Yarim himoyachi 2016 yil oxirida jiddiy jarohat olgan. 2019 yil boshigacha futbol o'ynamagandi. Oxirgi 3 yilda Jamshid Sog'diyona safida to'p tepdi. Islom Kenjaboyev ham Navbaxorga o'tmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda, Qizilqum klubi yarim himoyachi Islom Kenjaboyev yangi mavsumni Navbaxorda o'tkazadi. 2021 yilgi mavsumni Janubiy Koreyaning Jeju United klubida boshlagan futbolchi yozda Qizilqum safiga kelib qo'shilgandi. Ikkinchi davrada Kenjaboyev Superligada 14 ta o'yinda maydonga tushdi va 1 ta golli uzatma amalga oshirdi. O'zbekiston Kubogida esa 2 ta o'yinda 3 ta gol urdi. Qishki yig'in davomida O'zbekiston milliy terma jamoasi Yangi Zelandiyaga qarshi o'rtoqlik uchrashuvi o'tkazadi. OFK kalendariga muvofiq fevral oyida milliy terma jamoalar uchun belgilangan FIFA kunlarida O'zbekiston milliy terma jamoasi Dubay shahrida o'quv mashg'ulot yig'ini o'tkazishi rejalashtirilgan. Ushbu yig'in davomida vakillarimiz Yangi Zelandiya milliy terma jamoasi bilan o'rtoqlik uchrashuvida maydonga tushadi. Mazkur bahs 2022 yil 1 fevral kuni bo'lib o'tadi. Aziz do'stlar, hozircha yangiliklar shulardan iborat edi. Video yoqqansa like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kelgusi videoda uchrashuncha xayr, sog'omon bo'ling.